Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, obunachilar, mehmonlar. Kanalimizga xush kelibsizlar. Xo'p, bugungi videorolikimiz avtosalon narxlari bo'ladi. GM, ya'ni General Motors O'zbekiston avtosalon narxlarini ko'rsatib boramiz Qarshi shahardan. Kanalimizga yangilar obuna bo'lib qo'yinglar. Ekraningiz o'ng tomonida pastda qizil podpisatsiya, obuna va subscribe so'zlari bor. O'sha qizil yozuvga bitta bosib qo'ysanglar, obuna bo'lib qo'yasizlar. Xo'p, manzilimiz mana bu taraf eski shahardan kelishga oldin Vayenni akademiya bo'lgan, o'sha hozir Vayenni uchilishchi bo'lgan, o'shaning to'g'risida Vayenni uchilishchi bu. Mana bu yerda avtosalon, Nazira, mana bu yerda Nazira Petrov. Xudo xohlasa narx-navolari qachonga chiqishi, qachongacha boshda necha foiz to'lovi bor, hamma ma'lumotini xudo xohlasa qo'ldan kelgancha berib boramiz. Kanalimizda like bosinglar, fikrlarni kommentarda qoldiringlar va do'stlaringizga ulashib qo'ysanglar, yaqinlarga xudo xohlasa manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Mana bu yerda mashinalar turibdi, kelgan oldin olib kelingan. Bu mana ochirib kelgan, navbat kelgan insonlarga yetkazib beriladi bu va avtosalon tomonidan chaqiriladi va avtosalon topshiriladi. O'shaning uchun mana shuncha avtosalon mashinalar turibdi. Xo'p, unda ko'p tuzmagan holda videorolikimizni boshladik. Do'stlar, avtosentr avtosalonimizni xo'p adresini ko'rsatib o'taman. Aniq. Manzil Qashqadaryo viloyati Qarshi shahri, Jayqun ko'chasi, 9-uy, Mo'ljal Nazira Petrov. Telefon raqamlarga aloqaga chiqib, bemalol kelaverasizlar. Avtosalonimiz ochiq holatda turibdi. Faqat yashayapmiz, dam olish kuni ekan, yakshanba kuni. Boshqa kunlar ishlaydi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, yana bir bor. Xo'p, videorolikimizni boshladik. Avtosalondan Qarshi shahridagi avtosalonimizdan narx-navolarni bugungi kundagi narx-navolarni ko'rsatib, hammasini aytib o'tamiz. Xo'p, birinchi arzon avtomobildan boshlaymiz, chunki arzondan tepaga qimmatiga qarab boramiz. Birinchi Spark M Elegant Plus avtomat korobkasi 1,495,000. Hozir shu narxda turibdi avtosalonda, mana tepada shoxlari bor. Abzor qilish shart emas, shunchaki narxni ko'rsatib o'taman. Mana ichkari o'sha ahvol, ya'ni o'sha salon, o'sha pozitsiya, o'sha avtomat korobka. Narximiz mana 1,495,000 so'm. Bularda 50% boshidan to'lov bor. Ketdi. Damas'ga. Damas. Hop. Narxi 86 million 110 ming so'm. Hozirda unda shartnoma bor, 50% boshidan. Do'stlar, buni hozir mashinalarni chiqish muddati 3-4 oy, 3-4-5 oyda kelish ehtimoli bor. Ya'ni hozirda shunaqa kelyapti mashinalar. O'zimizda ham bitta mashina chiqdi, 23-da Gentra chiqdi, qora 5 oyda keldi. Xo'p, narxini aytdim buni. 86 million 110 ming so'm. Boshidan 50% to'lov bilan bemalol to'lov qilsangiz bo'ladi, shartnomalar bor. Labo'ga Damas Labo pickup 87 million 116 ming so'm. Bunda ham shartnoma bor. Boshidan 50% to'lab bemalol shartnoma qilib ketaverasizlar. Ichki ko'rinishlari mana ko'p ko'rsatib videoni cho'zmayman. Chunki hamma biladi. Narxini aytdik. Bo'ldi shu. Qisqacha. Hop, endi Nexia 3 ga o'tamiz. Do'stlar, choko rangdagi Nexia 3 bu hozir choko rangda turibdi. Xohlasanglar xohlagan rangingizga moslab shartnoma qilaverasizlar. Oq, qora, mokri, ko'k, yana boshqacha ranglar bilan. Narximiz 119 million 921 ming so'm bor. Elegant avtomat korobkada magnetofon bor ekan. Xo'p, bunda ham 50% to'lov boshidan har xil muddatda keladi. Aniq bir muddat yo'q, masalan 4 oy, 5 oy degan muddat yo'q. 3 oy, 4 oy, 5 oy, agar cho'zilib ketsa 6 oy bo'lishi mumkin. Mana shunaqa. Narxini aytdik, birinchi boshdan to'lovini aytdik. Bemalol mana imkoniyati bo'lganlar, olmoqchi niyati bo'lganlar, olish niyati bo'lganlar avtosalonga kelaverasizlar. Do'stlar, navbatdagi mashinamiz Gentra, birinchi pozitsiya mexanika.
Comfort Plus narxi 128 milyon 284 ming so'm. Mana hozir bunda 50% shartnoma bor. 50% shartnoma bilan, 50% to'lov bilan shartnoma qilsangiz bo'ladi. Boshidan keyin u yog'i moshada chiqqandan keyin to'lov qilasizlar. Xo'p. Xarakteristika kerak emas deb o'ylayman. Shu xarakteristikalar. Tuman ifarasi bor. Smartfon bor ekan. Smartfon yo'q ekan. Xo'p, smartfon yo'q. Bu ham xuddi shu. 50% to'lov boshidan mana shuni 18 millionni 284 ming. Bo'ldi. Do'stlar, buni muddati ham xuddi shunaqa. Uzoq hozir Gentral 5 oyda kelyapti. 5 oy muddatda kelyapti. Hozir keyingi mashinaga o'tamiz. Do'stlar, navbatdagi avtomobilimiz qora rangdagi Gentra bu. 3-chi pozitsiya Elegant Plus avtomat korobkadagisi. Qora rangdagi turibdi. Xo'p, narxi 153 million 506 ming so'mni tashkil qiladi. Bunda ham 50% boshida to'lov bilan shartnoma qilsangiz bo'ladi. Shartnoma bor hozir bo'ladi hammasida. Avtomat korobka. Xo'p, magnitofonli ekan bu. Abagref bor oldi, laboy qiziydi. Shunaqa funksiyalar bor. Gentramiz qorasi. Xo'p. Yana nima? Bu ham muddati xuddi shunaqa 3-4-5 oyda kelishi ehtimoli bor. Xo'p, keyingi avtomobilga o'tamiz. Do'stlar, navbatdagi avtomobilimiz Cobalt. 4-chi pozitsiya avtomat korobka. Choko rangda. Narximiz 125 million 795 ming so'm. Bunda ham shartnoma bor. Boshida 50% to'lab bemalol olib ketaverasizlar. Keyin chiqqandan keyin 3-4-5 oyda kelish ehtimoli bor buni ham. Bunda aniq muddat yo'q hech qaysida. Spark bo'ladimi yoki Gentra'mi, Cobalt'mi, Malibu'mi? Endi Malibu'larni bilmadim. Malibu tezroq chiqish kerak. Bular hozir hadavoy mashinalarda aniq muddat yo'q chiqishida. Xo'p, narxini aytdim. 125 million 795 ming so'm. Boshida 50% to'lanadi. Xudo xohlasa 4-5 oyda chiqib keladi. Do'stlar, navbatdagi avtomobilimiz Malibu 2 turbo 2-chi pozitsiya avtomat korobka. Narxi 394 million 900 ming so'mni tashkil qiladi. Bunda ham boshida 50% to'lanadi. Xudo xohlasa keyin avtosalondan chiqaveradi. Muddatini aniq emas. Aniq muddat yo'q bunda ham. Hamma komplektatsiya bor, hamma funksiyalar bor turboda. Ham ekonomiyasi deyishgan. Xo'p, 50% to'lanadi. Boshidan shartnoma ochilgan. 394 million, masalan, xo'p, 400 million deb olsak, 200 million to'lanadi, yarim 50%. Bu yoqqa keyin chiqqandan keyin to'lanadi. Mashinamiz. Xo'p, boshqa mashinalarni ko'rsatib o'taman endi. Do'stlar, navbatdagi avtomobillarni ko'rsatib o'taman. Xo'p. Nexus 3 ta bir boshda ko'raylik yana. Damas'da shartnoma bor, boshida 50%. Labo'da ham bor, Spark'da bor, Nexus 3 da bor, Cobalt'da bor. Xo'p, Tracker chiqmayapti. Trackerda yo'q ekan shartnoma. Bitta mashina shartnoma yo'q ekan. Shu faqat mana shu avtosalonni o'zida yo'q, qarshida. Xo'p, Malibu 2 da bor. Aytib o'tdim narxini. Equinox. Equinox'da bunda 85% oldindan to'lov bor, 50% emas, chunki buni narxi tushmagan deyishdi. O'sha uchun 85% oldindan to'lov bor. Xo'p. Narxi 3-ta pozitsiyada Equinox avtomat korobka 1LT FVD MH 389 million. Xo'p, keyingi pozitsiyasi AVD ekan bu. Only private. Xo'p, 420 million, keyingisi 3-chi pozitsiya 450 million. Shu 3 ta narxda pozitsiyalarda bo'lingan. Boshdan 85% Equinox'da. Yaxshi ko'rinmayapti, bilaman. Lekin tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Trailblazer'da ham xuddi shunaqa. 398 million to'lovi. Bunda ham 50%. Traverse'da ham 647 million 600 ming o'zini 100% to'lov bo'lsa, bundan 50% to'lanadi. Xo'p, Tahoda ham xuddi shunaqa. Premier avtomat korobka. Xo'p, 947
7.500.000 so'm 50% to'lovi bilan shartnoma qilsanglar bo'ladi. Xo'p, Malibu'da hozir bu yerda 405.900 yozilgan ekan, lekin mashinada 394 million. Hozir aniqlashtiramiz. Do'stlar, mana bu Malibu 2 turboni ikkinchi pasi 394 900 ming so'm narxida bo'lsa, mana bu qog'ozdagi narxda bu Premier ekan, Malibu 2 Premierda 405 million 900 ming so'm. Bu turbon o'zi Premierda boshqacha bo'ladi, bilasizlar. Orqada faralari uje boshqacha dizayn, tak ichlarida boshqacha o'zgarishlar bor, funksiyalar o'zgargan boshqa. Xo'p, shunaqa o'zgarish. Xo'p, 6 million 11 million farq ekan Premier bilan turboni farqi. Endi o'sha Premier bilan mana pozitsiyani farqi, Malibu 2. Xo'p, hamma ma'lumotni berdim. Xudo xohlasa foydali bo'ldi degan umiddaman. Yana savollar bo'lsa, takliflar bo'lsa, kommentariyada yozib qo'yinglar. Xudo xohlasa o'qib, javob berib chiqarishga harakat qilamiz. Xo'p, avtosalonda hozir shunaqa narxlar hozirda. Bugun mana sanamiz 26 mart sanasi bilan Qarshi shahridagi avtosalonga kelganmiz. Mana shu bugungi narxlar bilan tanishtirdik. Xudo xohlasa sizlarga foydali degan umiddaman. Bo'ladi degan umiddaman. Xo'p, hammasini ko'rsatdim. Damas, Labo, Spark, xo'p, Gentra, Cobalt hammasini ko'rsatib o'tdim. Do'stlar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Like bosinglar, kommentariyani portlatib yuborasizlar, yozib endi jam uncha negativ yozmasanglar ham bir pozitiv xursand qiladigan so'z yozsanglar xursand bo'lamiz. Xo'p, videoni cho'zmasdan tugatishga qaror qilamiz. Tashqarida uni Trailblazer bilan Malibu Gentra birinchi pozitsiyada turibdi. Mexanika. Xo'p, qisqacha obzor qildim. Narxlarni ko'rsatdim. Xudo xohlasa sizlarga foydali degan umiddaman. Hammaga sog'lik, salomatlik, yaxshi kayfiyat, ishingizga omad, rivoj. Xudo xohlasa yana ko'rishamiz mashina bozorlarida, avtosalonlarda. Hammaga omad, charchamanglar.